Taqdirlash marosimi yakunlangandan so'ng mamlakat rahbari tayyorlangan stolga emas, balki diplomatik korpus vakillari tomon yurdi. Bu jarayonda esa tarjiman xizmati deyarli kerak bo'lmadi. Xitoy Xalq Respublikasi elchisi Sian Yan xonim prezidentga o'z minnatdorligini o'zbek tilida izhor etdi. Президент залга yig'ilgan ayol-qizlarni qutlashda faqatgina diplomatlar bilan chegaralanib qolmadi. Shu taqlidda zalning deyarli yarmini aylanib chiqdi. Stol oralab ayollarimizni tabriklab chiqar ekan, hamma uchun vaqt ajratishga harakat qildi. Yig'ilganlar ham o'z o'rnida prezident bilan ko'rishishdan xursandligini aytishdi. Qaynoq tabrik va qutlovlar uchun minnatdorlik bildirishdi. Shavkat Mirziyoyev ularning ko'pchiligini shaxsan biladi yoki ularning muvaffaqiyatlari bilan tanish. Masalan, Shuhrat medali sohibasi aktrisa Yulduz Rajabova yonidan o'ta turib, uning ishtirokidagi film haqida iliq fikrlar bildirdi va ijodni susaytirmasdan shu tarzda davom ettirishini aytdi. Prezident bilan ko'rishish uchun kelgan zaldagi mehmonlardan biriga xavfsizlik xodimi yaqinlashish uchun izin bermadi. Biroq Shavkat Mirziyoyev unga qarata ruxsat berishini buyurdi. Davlat rahbari barchani qutlar ekan, konsert dasturining boshlanishini kechiktirmaslik uchun qolganlar bilan birozdan so'ng ko'rishishni ma'lum qildi. Albatta ko'rishamiz sizlar bilan. Konsertga shaytirgan orkestr bilan salomlashdi va diplomatlar bilan suratga tushdi. Keyin esa zaldan tayyorlangan o'z o'rnini egalladi.